assalomu alaykum umid aka yaxshimisiz bitta kino qilaylik tisdimi siz aka to'pa qildim anchadan beri telefon qilmagan ko'rinasiz bu nomerga ha u bu aldasangiz sal tutilar ekansiz a yo'q yig'lamsirab storis qoldirasiz nega bunchalar beshafqatsizlar men ham ijod qilyapman axir aktyorman lekin unaqa qilmayman man mazza qiling assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar, muhtaram haymayli youtube kanali obunachilari barchangizni ko'rib turganimizdan xursandmiz bu tungi qahramon va kamina mirzakar fayzullayev bu tungi qahramonimiz diqqat ahad qayum <applause> ahad qayumma ataylab kasblarini sohalarini aytmadim chunki ko'rsatuvimiz 40 minutdan ortiq davom etishi mumkin emas hammasini eslash kelsa, vaqtimiz unchalik ham ko'p emas marhamat mana bu kamera sizniki xohlasangiz salomlashing yoki o'z bilasiz avvalambor assalomu alaykum xudo xolisa, bugun ko'rsatuvimiz zo'r bo'lsa kerak bugun ko'rsatuvda juda ham ko'p texnik xatoliklar bo'lishi mumkin qanaqadir kerak emas kadrlar o'tib ketishi mumkin chunki bor byudjetimizni yig'ib faqat unga berganmiz montajorimiz yo'q agar kamera qimirlab ketsa ham hayron qolmanglar o'zim borib zapisni bosib kelishimga to'g'ri keladi demak tushuntiraman de yani. ahad aka shartlarimiz bor qisqagina birinchi navbatda siz hozir istalgan begona raqamga qo'ng'iroq qilib ijodingizda nima yangiliklar bo'layotganini aytib berishingiz kerak dem unaqa qilolmayan o'zingizni tanishtirib qanaqa qilib man ahatqayuman bu ishni qila olmayman degani birinchi marta eshitishim shunday telefon qilasiz ko'rsatuvligingizni aytishingiz mumkin emas man hatqyuman deysiz taniydi <laughs> keyin siz aytasiz ijodingizda nima yangiliklar nimalar qilmoqchisiz yaqin kelajakda kodini o'zigiz tanlashingiz mumkin Plus, to'qqiz 9 sakkiz to'qqiz yoki qaysi kod 0 nol nol kod bormi shunaqa 90 lik. ha to'qsonlik uchta raqam to'qqiz yuz yetmish olti to'qqiz yuz ikkita raqam 54. to'rt qolganini o'zim teraman ikkitasini hech kimga aytmaymiz va ahad aka siz Gromkida gaplashasizda aytasiz kelishib olganga o'xshaydi orqadan kimdirlar специально kodini siz aytdingiz Yo, to'g'ri endi baribir mana ko'rsatuvlarigizni aytishingiz kerak emas alo alo assalomu alaykum assalomu alaykum aka besa qilmadimmi yo'q yo'q rahmat xudoga shukur aka uzr man ahadqayuman prodyuser shoir charchamayapsizlarmi rahmat bitta zo'r zo'r aka bitta reklama rolik olmoqchi edik qimmat reklama rolik olmoqchi edik o'shanga siz bilan bog'laniyotgandik bitta anaqani qaysi firmada ishlar ekanmisiz qaysi qaysibitta firmada ishlaydi deyishdi yo'q yo'q sha firmada ishlaa ha yo'g'a bo'ldi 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 rahmat akahp bo'ldi shunaqa katta kontraktdan quruq qoldi hozir bitta odam rahmat sizga rahmat sizga ahad qayum bugun ko'sauvimiz <mursos> mehmoni sharlarimiz judayam oddiy mn sizga beshta savol beraman beshta topshirigi bilan savolarga javobni siz bilish bilmasligingiz hmiyati yo'q kontaktlaringizdan kimdir javob berihi kerak birgalikda tanlyiz agarda u ison to'g'ri javob bersa hammasi yaxshi davom etamiz noto'g'ri javob bersa jazoni bajarishingizga to'g'ri keladi qizil kartochkamiz bor birinchi savol diqqat birinchi savoldan oldin nima qilishga to'g'ri keladi o'shani o'qib eshittiraman sizga agarda savolga biz qo'ng'iroq qilgan odam noto'g'ri javob bersa ahad qayum ya'ni siz man sizgataylab uchinchi shaxsga murojaat qilyapman menimcha sizga yoqsa kerak storisga so'rovnoma qo'yasiz storinga storis instagramda instagram storis so'rovnoma qo'yasiz san'atni tark etaymi ha yo'q hah qiyin joyi yo'q demak birinchi savol bari hech kim yo'q demaydi orazm yopgqach ko'zimdin sochilur har lahza yosh o'ylakim paydo bo'lur yulduz nihon bo'lg'ach quyosh nihon so'zining ma'nosini ayting xohlasangiz siz ham ayting hozr baribir tomoshabinlarimizga qiziq siz bilish bilmasligingiz lekin bilishingizga mani ishonchim komil yo'q bilmayman bunga ham man shubha qilmagandim demak bering telefoningizni man sizga aytaman kontaktlaringizni va tanlashimiz kerak bo'ladi dori o bor bu nomer demak sizda dori nima dori bilmayman prosta dori qani mana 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 dori yoki dorimi bilma yo manga anchadan mananchadan telefon qilmagan ko'rinasiz bu nomerga yo'q bu birinchidan krilchada man krilcha сохрнять qilmayman ikkinchidan bu mani telefonim emas maniki qani buni mani ishxonamda shogirdlarim turadi telefon krilchda man hech qachon hayotda kontakt ch сохрнанят qilmaganman demak davom etamiz bo'lmasam abdushukur aka lego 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 kimdadir legoni nomeri bormi manda bor lego reklamasiga tushib berganman lekin abror botir qodirov abror aziz o'sha paytlar bu ham bir o'n yillar oldin chunki botir qodirov shogirdi yonida yurgan payt sahna qilganmanda u botir qodirov bilan shogird bulyurmaganiga o'n yil bo'ldi demak o'n yil oldingi nomer ikki ming sakkizinchi yil ikki mingto'qqizinhi yildan beri kontaktla borda buni man bildim haqiqatdan judayam eski kontaktlar bor ekan chunki bir paytlar kerak bo'lgan atham makler shunchalik kerak bo'lganki adham maklirv ikki ham bor ya makerlar hozir ham kerak bo'ladi chunki seriallarimizni har kuni o'qiy hmm. olamiz afzal sinfdosh sinfdoshlaringizdan bilan turasizmi yo'q bu kimning qarori siznimi ularnimi e, yo'q vaqt tomonlar imkoniyat kam imkoniyat har doim plan bo'ladi buzilib ketadi ulug'bek shomurodov deb ulug'beklar ham ko'p ekan sizda shomurod deb yozing mana ulug'bek shomurodovga telefon qilyapmiz sizda qirq soniya vaqt bor va qirq soniya ichida javob olishingiz kerak mana bu savolga bering o'qib beraman diqqat diqqat balki ko'tarishar tanishlarku endi alo ulug'bek qalaysan assalomu alaykum aka qara sanga bitta savol borda alo orazin yopqach ko'zimdin sochilar har lahza yosh o'ylakim paydo bo'lar, yulduz nihon bo'lgach quyosh o'sha nihon so'zining ma'nosini bilasanmi berkingan yashiringan degani bo'ldi bo'ldi bo'l chalg'igani ham yo'q anavi odam ishidan ham chalg'imadim man odamuam kimgadir gapiryaptilar rahmat sizga rahmat man ko'rsatuvdaman qo'ng'iroq uchun rahmat adashamiz hozir ko'raman bu to'g'ri javob pinxon yashirin himoyalangan to'g'ri javob gap bo'lishi mumkin emas va siz jazoni bajarmaysiz ya'ni san'atdan ketaymi degan storis bo'lmaydi bu yaxshi demak ikkinchi savoldan oldin man sizga ikkinchi savol shartini o'qib eshittiraman yig'lamsirab storis qoldirasiz nega bunchalar beshafqatsizlar men ham ijod qilyapman a xaraktyorman leki unaqa qilmayman man hayotda <laughs> unaqa narsa qilmayman xo'sh yig'lamsirab storis qoldiring nega bunchalar beshafqatsizlar men ham ijod qilyapman a xaraktorman sababi nimaga <laughs> bunaqa agarda siz kimdir savolga noto'g'ri javob bersa to'g'ri javob bersa qilmaiz bo'ladiunaqa boshqa <laughs> shart <laughs> <cüdey> shart <-mosan>, judayam oson qarang yo'q unaqa shart qilmayman demak savol <sondan. gülüyor> kechirasizlar esim qursin bo'tka ulgurni berkitmay kelgan ekanman jumlasi qaysi qahramon tilidan yangraydi umar aka samarqand biladimi Men bitta intervyuingizni ko'rdim-da. o'sha odamlar nomerini qidiryapman tez tez maslahatlashib turadigan balki o'shalardan so'rarmiz so'rang <coughs> so'rang nomerlari chiqmayapti-da, nima deb de yozib qo'ygansiz Mana, <coughs> alo hazrat yozdim chiqmadi usta Sharq. jigarlarim deb yozsangiz chiqadi jigarlarim demak jigarlarim jigar yo'q jigar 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 shashlik chiqdimi jigar shashlik kechirasizlar esim qursin bo'tka ulgurni berkitmay kelgan ekanman to'xtang men ham siz bilan boraman degan davomi ham bor kim bilishi mumkin siz o'zingizni qiynamang shunchaki telefon qiling kim sizni qo'llab quvvatlay oladi nofeem kim unchalik eski kino emas lekin shunchalik eski kino marhamat umid iskandarov man nimagadir ishonchim komil umid iskandarov bu savolni javobini biladilar lekin ishonchim komil emaski sizga yordam bergilari kelyapti faqata yig'lamchira ekan storis ko'ramizmi yo'q assalomu alaykum umid aka yaxshimisiz vaalaykum assalom esta qilmadimmi yo'q ming bor uzr aka срочно bitta narsani bila olishim kerak edida o'shani sizdan so'rasam bilasiz deb o'yladim o'zimchada kechirasiz e, bitta kinoda bitta ibora bor ekanda kechirasizlar esim qursin botga o'lgurni berkitmay kelgan ekanman degan e, ibora qaysi kinoda ishlatilgan bo'lishi <laughs> Ka, <kais> mumkin qaysi qahramon qahramona qaysi kinoni qaysi gеой yana bir marta o'qib ber kechirasizlar kais <gero>. kechirasizlar <laughs> esim qursin botga o'lgurni Ul berkitmay kelgan ekanman

mirsakar so'rayapti mirsakar ko'rsatvidama umid aka mirshakar qaysi yillarni kinosi kerake xo'sh demak assalomu alaykum umid aka men to'g'ri javobni o'qib eshitib turaman siz ham eshitishingiz mumkin kechirasizlar esim qursin bot ko'lgurni berkitmay kelgan ekanman kelinlar qo'zg'aloni boqa aka ovqat sho'r chiqqanda shu gap bilan stoldan turib ketadi ha to'g'ri to'g'ri rahmat sizga bo'ldi okajon zo'r rahmat o'zini ehtiyot qiling charchab qolmang esa qildim uzr charchamayg rahmat oh. demak to'g'ri javobni eshitdingiz boqi aka boqi aka to'xtang men ham siz bilan boraman deb yana bitta odam qo'shilib ketadi uni ham aytdim sizga boqi aka degan javob yangramadi demak ahad qiling mig'lam sirab storis qoldiring nega bunchalarbeshafqatsizlar aaxar aktyorman yo'q man siz Yo narsani qo'rmaymanku boshqa narsa ayting undan ko'ra bu gapni ham birinchi marta eshitshm murid akadeb demak Yo endi man hamma gapemas bo'ldi bo'ldi dema sizni stilingizni o'zgartiramiz o'ylab gapiadigan gap gap qarng sizni tilizi o'ylab gapiramanku sizni uslubinizni o'zgartiramiz nega bunchalar beshafqatsizlar men ham ijod qilyapman axir aktyorman ana adziz rajabov ham yuribdiku deysiz yo'g'e yo'g' aydi rajab yurgani yo'qku yo'q kinolarda o'ynab nimaga manga yopishib oldinglar mana aziz rajabov ham o'ynyaptiku degan ma'noda xo'sh nechchi kilo edi adiz rajabov kim kimni endi aziz rajabov seрьезный yo'nalishdagi aktyor burunda komigi aktyorni aytaylik ho'p mana keling alisher uzoqovni aytaylik mayli nega bunchalar beshafqatsizlar men ham ijod qilyapmanku axir aktyorman mana alisher uzoqov ham yuribdiku давайте ketdik faqat yig'lamsirab yo'q man yig'lamsiraemasman серьезно video murojaat bo'ldi серьезн video murojaat o'zingizni uslubingizda ketdik assalomu alaykum aziz muxlislar mani bu safargi video murojaatim mani aktyor sifatida rejissyor sifatida tanqid qilayotganlarga nima uchun tanqid qilib mani ezorib, asabga tegaverasizlar mana alisher uzoqovlar ham nima yuribdiku iynamayapsizlaru yo kulbordim kuliyubordingiz boshqatdan boshqatdan dubl dubl mana qancha qiyin man video murojaatlarimni 15 20 yigirma marta yozaman o'sha uchun har kuni bittadan chiqaraman 3 4 ta chiqaraman har kuni ikkita kino chiqargan odam bitta video murojaat chiqaryapti qaysi biriga demak haftada haftada bitta har payshanba obrazga kiring ahad aka obrazga kiring xalaqit bermanglar aktyor obrazga kiryapti brazga kirsh bilan mani nima aloqam bor nima aloqam chalg'itlamadi xo'sh man to'g'risini aytsam yomon asabiylashib ketyapman mana bu safargi video murojaatim mani tanqid qilayotgan kinoni umuman tushunmayotgan negativchilarga man sizlarni umuman tushunmayman mani aktyorskiy rejissyorskiyni tanqid qilasizlar negativni yozaverasizlar mana alisher uzoqov ham yuribdiku nimaga unga indamaysiz nia uchun manga yopishab boshqalar ham bor to'g'ri o'zbekistonda eng zo'r aktyormanman lekin boshqalar ham bor bo'ldi bitta aktyor gapirvermayli boshqa aktyorlar to'g'ri hozir ishlamayotgan bo'lsa undan oldin ijod qilgan aktyorlar ham gapiringlar nimaga ham indamaysizlar mana alisher uzoq iynamayapsi zo'r faqat storis ketishi kerak bu buni ham ko'rishimiz kerak xo'sh ketdimi storis rahmat sizga olqishlab qo'yamiz storis ketdi va biz alisher uzoqovdan qo'ng'iroq kutamiz endi balki kutmasmiz alisher aka men sizni hurmat qilaman lekin rostdan ham nimaga hamma mani siz sizg Siz ham gapirsin siz ham men bilan bitta video qoldirdingiz, men ham siz bilan bitta video qildim endi qo'ng'iroq qilamiz agarda savolga to'g'ri javob topa topolmasangiz jazoni o'qib eshittiryapman birinchi bo'lib jazo sitora farmonova yoki boshqa aktrisaga qo'ng'iroq qilib o'n ming dollar evaziga rol taklif qilishingiz kerak zaruriy jumla siz hozir mani kino'yimda chiqishingiz juda judaham kerak reytingingiz tushib ketyapti o'n ming dollar bersangiz olib chiqaman bersangiz u bersa olib chiqasiz xuddi birinchi martadek hayron qolyapsiz man kimika pul er pul bering olib chiqaman deganman aldasangiz sal tutilar ekansiz a demak savol yo to'g'ri endi mashhurlarga demayman unaqa demaymanciq aytish mumkin savol dunyoda terma jamoa tarkibida eng ko'p gol urgan futbolchi kim e futboldan nimaga ve savol berasiz bu dunyodan savol mana dunyoda yo'q yeah, man futbol siz bilishingiz shart emas tanishlaringiz orasida futbolni biladigan kim bor demak kimga telefon qilamiz ayting bu yoqda bor uh, umida opa asilbek raqs aqs telegram davron kabulovga qilsak bo'ladi bo'ladi misol uchun bering davron kabulov yani, yangi nomirni nimadir deb iby davron kabulov 2021. ming yigirma davron kabulov o'ziga qiling o'ziga qilaman demak marhamat davron kabulovni o'ziga siz anniizga ulab oldingiz Mana manaket kimga qilamiz assalomu alaykum assalomu alaykum aka yaxshimisiz ka ka ishlaringiz yaxshimi rahmat a davronni o'zidamasmi ha men man aka ha davron aka sizmisiz ha Ha, kirib ketayotgandimdaho <laughs> ovozi past kelyaptida 'sh a aka zarurroq bo'lsa ayting tezroq o'n sekund vaqtingizni olaman dunyo bo'yicha terma jamoa tarkibida eng ko'p gol urgan futbolchi kim aka alidai eron alidai aido dunyo bo'yicha ha bir yuz to'qqizta gol to'g'rimi to'g'ri to'g'ri ekan aka rahmat ming bor vaqtingizni oldimakolloh rozi bo'lsin inbor rahmat charchamang opop xo'sh birinchi savol bu kim hozir gaplashgan odamingiz kim davron kabulov emas davron davron davronni o'zi o'zi ovoz pрoсто uzoqdan keldida o'shanga o'shanga tanimadik demak davron kabulov sizga hozir alidai deb javob berdi va bu to'g'ri javob bizda to'rtinchi savol boyagi shart manga ham yoqyapti shuni o'zini qoldiramiz aktrisaga telefon qilib o'n ming dollar evaziga rol taklif qilishingiz kerak zaruriy jumla siz hozir mana keyini o'yinda juda judayam sizga kerak reytingingiz tushib ketyapti o'n ming bersangiz olib chiqaman degan savol demak savol ikki uch besh yetti keyingi sonni ayting qanaqa qilib ketma ket ketmayaptiku ikki uch besh yetti keyingi sonni ayting ketma ket ketmayaptiku nima degani bu nimaga bunaqa logikasini tushuntiring nima logikasi logikasini tushuntirsam keyingi javob chiqib keladi hozir man noto'g'ri aytishim aniqku siz aytmaysiz kimgadir telefon qilasiz ha u bu savol emasda bu bu nima bu lateria o'ynagan o'xhagan yo'q bu lotareya o'ynagan o'xgn narsa emas man sizga javobini aytganimdan keyin a ha to'g'ri to'g'ri adashibman mirshakar deysiz shuning uchun hozir gapirgan gaplaringizdan uyalib qolish ehtimoligigiz bor yigirma uch ellik yetti yo yigirma uch ellik yetti emas ikki uch besh yetti ikki uch besh yetti kim bilishi mumkin dildora zakirova kallasi ketib qolgan kallasi ketib qolgan dildroz zokirov xo'sh davom etamiz dilim qo'shiqchi yo'q yo'q va savol tuzgan odam odamaytai omonga qilaylik omon marhamat omon ukamdan so'raysiz ikki uch besh yetti keyingi sonni ayting judayam qaysidir aktrisaga telefon qilishingizni xohlayapmiz savoldan sezilyaptimi о savol yo'q lekin sal yaqin keldingiz to'g'ri javobga nolda. savolda. kim kelishini bilardik-ku, tayyorgarlik ko'rganmi 9 to'qqizda k nima uchun shu oxirgi son Alo. omon qalisan? man muhammadjonman a muhammadjon qalaysan mon qayerdasan o'shdamizman qara sanga savolda 2 3 5 7 da. undan keyingi son nechi bo'lishi mumkin ikki uch uh -huh. besh yetti ikki uch besh yetti bo'lta to'qqizmi bilmadim o'n <laughs> <laughs> to'qqiz bo'lishi kerak demak javob <cevap> qabul qildik man ko'rsatuvdaman <laughs> rahmatammajon javob berdi bo'ldi ukajon rahmat demak uh... javob to'qqiz javobi yangradi siz savolimizni tub bo'yicha savol dedingiz man javob yarmini topdingiz dedim bu tup sonlar ikki uch besh yetti o'n bir keyingisi qanaqasiga tusonlar o'zi va birdan boshqa songa bo'linmaydiganlar ikki uch besh yetti воhe o'n bir o'n um, uch o'nga ikkira nima um, adaqasi bor ikkiham o'zi bilan birga bo'linadi fqat ikkiga va birga bo'linadi to'qqiz uchga ham bo'linadi ha yo'' wow. demak bu bo'yicha savolga javob chiqmagandan so'ng biz hozir ahad qayum bilan qaysi aktrisaga qo'ng'iroq qilib o'n ming dollar evaziga kinoga taklif qilishimiz kerak kimga qilamiz misol uchun halima yana bitta videochiqs so'rab osiz bu misol uchun yoki bo'lm durdonaga qilamiz durdona qurbonovaga Kettik demak biz durdona qurbonovga qo'n'iroq qilamiz ko'rsatuvdagigigiznmumkin alo alyo dardon ey kimlar qilyapti qalaysan yaxshimisan bir milliardli odamlar qilyaptiyu besa qilmadimmi tuzuqmisiz yaxshi yuribsanmi kayfiyatlaring yaxshi rahmat xudoga shukur rosa o'yladimda trend trend trendda chiqib e, yurgan e, ijodkorlarni ichidan sani o'yladimda nimani o'ylasiz shu rosa bir trendga chiqadigan bitta kino qilmaymizmi debdi sani o'zinga o'zingga ssenariy yozildi yo'g'e unaqa ihqila yo'q rosa anaqa hamma aktyorlarni yig'ib trend bo'lib ketadigan piar bo'lib ketadigan bitta anaqa bitta kino qilaylik siz piar qilmasangiz наоборот trendga chiqadi yarqiagan paytimda trega chiqmaganmannega bunaqa deyapsiz yo'g'e qo'ying tinch yuringlar серьезно aytpman yo'e o'zingga kerakda manga kerak nima kerak yo'q endi rating ko'tariladi deymanda voy reytingim xudoga shukur o'zimga yoqyapti yo' mani atrofimdagilar rosa tushib ketdi reyting deyishyaptida kim aytyapti shu professionalda shu atrofdagi odamlar o'zini reytingini anaqa qilsan переживать qilsan keyin manikini qiladi yo'q keyin sanikini qiladi yo'q qara qara вообще nomer один bo'lib ketasan proyektdan keyin voy xudo nомеr один bo'lmang shu o'rtada yuravering yorib qosan yo'q серьезно aytyapman Yo'q, yo'g'e faqat bitta shart bo'ladi o'zi hozir vapshe serialga tushmayapman faqat rustam akamni serialidaman yo'q kino kino. kinoga ham tushmayapman qara. Normal kino qarakinoyniiga tushmayapman yo' nimaga? Normal nimagakinolarka unaqa demaanhuncha kinoga tushmay siznikigaham Yo, nimaga qara uni ham sharti bor lekin Oy. shart ham qo'yasiz manga oldin meni ko'ndiring siz man tushunamanmi yo'q buni sharti ham bor bir o'n minglab berishingga to'g'ri keladi voy siz manga o'n ming bersangiz hali man tushamanmi yo'q yo topdaemas o'n ming beradigan odam negiz bilan urushib qoldigizmi yo'q серьезно aytyapman nimai sезно aytyapsiz yo'q вообще hammasidan zo'ro'ib ketasanda voy xudo shundaqa ham zo'rman xavotir olmang dilnoza kubayevalar hammasidan o'tib ketasan aniq yo'q yo behazil aytyapman o'ylab ko'r jinnimisiz ahad aka tovba qildim topolmasanmi o'n ming voy topolmaysanmi o'n ming siz menga 10 ming bering men o'ylab ko'raman siz sizni kinogiza juda ham katta proyekta o'sha siz bering menga o'n ming man o'ylab ko'raman o'sha o'n mingni olgandan keyin tushyapman keyin aytaman haaka uzr tushaolmas ekanman o'n ming zaogkad bo'ladimi yaxshilab o'ylab ko'rgin ho'zir bilasanmi trenddaman yo'g'e man tushmayapman hozir umuman boshqa seriallarga ham kinolarga ham faqat shu rustam akadaman ha bo'ldi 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 tushundim ho'p hop ho'p rahmat o'ziz bemalol trendga chiqaveravering hop hoppp sakkiz mingga gaplashish kerak edi ozgina skidka qilib bering hop de hopd demak rahmat sizga jazo bajarildi durdona qurbonova bilan yaqinda bomba kino ko'rsangiz bilingki durdona qurbonova o'n ming dollar topgan durdon albatta hazil albatta hazil san ham menga telefon qilgansan bu ko'rsatuvda man ham sanga qildim biru bir beshinchi savol beshinchi savoldan oldin jazoni o'qib eshittiraman sizga qizil kartochkadan jazomiz halimaxonga atab storiya qo'yishingiz kerak ko'rishib olaylik deb man ham zalga qatnadim nimaga mani piarlaridan foydalanib turibman mani yaqinlarim bilan tanishlarim bilan birga o'ta yaqinlariiz bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni qiib tashyapsi maqsad nima maqsad nima aka sizga hali siz savolni eshitmadingiz hop savol akfa multimafe golden house dream city ortiqchasini tanlang golden house nimaga aortiqchada bu ro'yxatda shu ortiqcha demak kim bu savolga javob berishi mumkin o'zim javob berolmansizga yo'q yo'q mumkin emas nimaga mumkin emas xo'sh sizda jda kimlar bor jda telefon ham berma jahongir to'y jondor biladimi o'qib tashlaormanmaotertaga keyin kim bilishi mumkin eldor aka o'zbek kino eldor aka avtosalon eldor aka qo'qon eldor aka rosa ishchan odam ekan yo boshqa boshqa mayli eldor aka o'zbek kinoga qilamiz eldor aka o'zbek kinodan so'rab ko'ramiz demak eldor aka o'zbek kinodan so'ryapmiz akfa multimafa golden house dream city qaysi biri ortiqcha ro'yxatda alo eldor aka assalomu alaykum e amad aka yaxsh qiadimi zo'r zo'r aka ming bor uzur eldor aka bitta joyda bitta savol berishgandi qiynalyapmanda o'shanga kallam yiisi keldizda nima nima bitta joyda bitta savol berishdi, o'shani javobini bera berolmayapmanda o'shanga ha o'shanga o'yladim eldor akamdan so'ray debdi 10 sekund vaqtingizni olaman aka qarang anavi akfa akfa multi mafe multimefmi qanaqa multi mafe keyin golden house keyin dream dream city shuni ichidan ortiqchasini tanlang qaysi biri ortiqcha spiskada deyishyapti birrovga bog'lanmaydigan endi savol shunaqada shu qaysi biri ortiqcha akar siz bironta katta tadbirkorga shu tashkent citydagi bironta odamga telefon qilsangiz sizga bir javob beradi qayerdan bilamiz vaqt bo'ldi yo yo'q oddiy oddiy bir joyda rosa qiynalyapmanda topishim kerak o'shanga men aytdim dor k topiz to'g'ri javobni topasiz kuchbiziz peshonamiz buxoroliklar kuchli bo'ldi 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 xo'p, ho'p ho'p boringizga xo'p, xo'p, op rahmat sizga vaqt bo'ldi agar javob berganlarida ham qabul qila olmasdik va akfa multimafe golden house dreamk city ortiqchasi golden house chunki Çünkü... chunki demak jazo halimaxonga atab story qo'yish kerak ko'rishib olaylik deb bo'ldi mansiz siz yes, bilan yo' men shartim men sizni siz qilib ketaverayman Yo'q, yo'q mansi yomon ekansiz mansiz assalomu alaykum halimaxon yaxshimisiz yaxshi yuribsizmi siz bilan ko'ris olishimiz kerak ko'risha olmasak bo'lmaydi o'sha gapimiz oxiriga yetmay qolgan o'ylab o'ylab chiqarib keldim siz bilan ko'rishib yaxshilab hammasini gaplashib oxirgi tochkani qo'ymasak bo'lmas ekan bu e, ko'pchilik e, yani, piar de, de, bir narsa deb o'yladi e, lekin biza hammasini oxirgi gapni ikkovimiz ko'rishib bir joyda hammaga muxlislarimizga aytishimiz shart iltimos rahmat sizga demak <laughs> ahad qayum bu qahramon bo'ldilar va shartlarni bajardingiz sizga rahmat javoblar ham topildi imkon qadar sog' bo'ling bu qahramon ahad qayum bo'ldilar sizga katta rahmat Haymayli kanaliga obuna bo'ling qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang chunki bundan keyin yana qanaqa mehmon kelishi kerak bilmadimu lekin bugungi ko'rsatuv ma'qul bo'ldi degan umiddamiz rahmat xudo xohlasa shartlarni oldindan aytib qo'yingla bo'ldi <laughs> kelasi safar shartlarni oldindan aytib qo'yamiz salomat bo'ling xayr mazza qiling